Assalomu alaykum, hurmatli kitobxonlarimiz, Bukus Xorazm obunachilari. Bilasizlar, biz ilmli, ziyoli, kitobxon insonlar bilan suhbatlarimiz davomiy tarzda bo'lib keladi. Bugungi suhbatimiz Panda Books kan asoschisi Jasurbek aka bilan bo'ladi. Assalomu alaykum Jasurbek aka. Men mikrofoningizni ochib qo'ydim. Assalomu alaykum barchaga. Xayrli kech, kirib kelayotgan yangi yillaringiz bilan barchani tabriklayman va bugungi suhbatga taklif qilganingiz uchun Bukus Xorazm kitob do'koniga ham o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Sizga ham taklifimizga rozi bo'lganingiz uchun kattadan katta rahmatlar aytib qolamiz. Xudo xohlasa suhbatimizni savol-javob tarzida olib boramiz. Boshida o'zim savol beraman, keyin o'rtasida yana muxlislarimizdan, obunachilarimizdan savollar bo'lsa, bemalol shu o'rtada savollar bilan, savol-javob bilan davom ettirib boramiz. Mayli, mayli. Bo'ladimi? Bemalol. Bo'ladi, bo'ladi. Bemalol. Unda hurmatli obunachilarimiz, agar savollaringiz bo'lsa, qo'llaringizni ko'tarsangizlar, biz mikrofonni ochib beramiz. 10 daqiqa, 15 daqiqalardan keyin ungacha kirish so'zini boshlab turamiz. Sizga birinchi beradigan savolim, Jasurbek Bozorboyev o'zi kim? Panda Books g'oyasi qayerdan kelgan? Menimcha, ko'pchilik sizga shu savolni bersa kerak. Mani ismim Jasurbek, familiyam Bozorboyev. O'zim Xorazmga begona emasman. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida tug'ilganman. O'sha yerda tug'ilib o'sganman. Keyin 2015-yilda Toshkent Jahon iqtisodiyot va diplomatiya universiteti xalqaro munosabatlar fakultetiga bakalavr darajasiga o'qishga qabul qilinganman. 2019-yilda universitetni muvaffaqiyatli tugatib, hozirda Toshkentda faoliyat olib boraman. Panda Books loyihasiga keladigan bo'lsak, bilasiz, kitob blogerlari hozir kitob blogingga ancha rivojlangan soha hisoblanadi. Bu nafaqat dunyoda, balki O'zbekistonda ham eng tez rivojlanib kelayotgan istiqbolli loyihalardan biri. Oldin ham kitob o'qirdim. Badiiy kitoblar yoki siyosiy, ijtimoiy kitoblar o'qirdim, faqat ularni haqida yozib, ma'lumotlarni berib borish imkoniyatiga uncha qiziqmagandim. Так, Panda Books loyihasi Borat Panda kanalimdan olingan aslida. O'sha kanalda ham hamma mavzularda yozib borardim. Keyinchalik kitoblar haqida alohida bitta kanal ochib, uni yuritib borishga, faqat kitoblar haqida bo'lishiga qaror qildim va Panda Books kanalini 2020-yilda ochganman. Aynan o'sha koronavirus pandemiyasiga to'g'ri kelib qolgandi. Tez orada o'z muxlislarini topdi. Hozirda kanalda 2700 ga yaqin obunachi bor. Instagramda ham 500 ga yaqin, adashmasam, obunachimiz bor. Muxlislarimizga egamiz. Kuzatib boradigan, doimiy kuzatib boradigan obunachilarimiz, mushtariylarimiz bor. Asosan kitoblar haqida yoziladi va o'zim bu kanalni yuritishdan nima deydi, hobbiga aylanib qolgan, ajralmas qismiga aylanib qolgan desam bo'ladi hayotim. Rahmat javobingiz uchun. Sizga beradigan ikkinchi savolim, o'zi o'zbek book blogging sohasi qanday rivojlanmoqda? Hozir aytganingizdek, book blogerlar juda ko'p. Siz qaysi book blogerlar qanday mavzuda yozadi? Book blogging sohasiga kirsak, nima yo'qotamiz va nima topamiz? Shu savollarga javob berib olsangiz, chunki bizda kitobxonlarimiz bor, havaskor shu book blogerlik sohasiga kirmoqchi bo'lgan va o'z ishlarini boshlab bo'lgan.
Tushunarli. Book blogging o'zi nima deganda, book blogging bu kitob yozuvchi va kitoblar olami haqida ma'lumot berib boruvchi va o'sha sohaga yo'naltirilgan ixtisoslashgan kanal yoki ijtimoiy platforma deyishimiz mumkin. Kitob blogging juda ham katta masshtabni qamrab oladi. O'shaning uchun biror bir blogerni demakki butun hamma sohani qamrab oladigan darajada kitob blogerlarini hali uchratmadim. Albatta, ular orasida ham toifalanadi. Ba'zilar faqat taqrizlar yozish va kuchliroq kitoblar o'qishga qiziqsa, ba'zilar kitoblardan iqtiboslar keltirish, chiroyli hikoyalar yoki she'rlarni joylab borish bilan shug'ullanadilar. Ular ham ma'lum bir ma'noda book blogger hisoblanadi. Hozir havaskor deb aytib o'tdingiz. Umuman blogger bo'lish juda ham oson hozirgi zamonda. Shundoq agar telefoningiz bo'lsa bo'ldi yoki kompyuter, shundoq Telegram yoki boshqa bir ijtimoiy tarmoqda o'z sahifangizni yaratasiz. U yerga o'zingiz xohlagan, o'zingiz qiziqqan sohadagi ma'lumotlarni kiritib borasiz. Kitob bloging bilan ham xuddi shunaqa. Juda ham oson ochish, hech qanaqa cheklov yoki qanaqadir bir shartlari yo'q. Muhimi o'zingizni yo'lingizni topish va o'zingizni mushtariylaringizni topib olish. Mana shu eng katta oldingizda turadigan vazifa hisoblanadi deb o'ylayman. Rahmat tavsiyalaringiz va maslahatlaringiz uchun. Keyin beradigan savolim. Yaqinda o'zbek book blogerlari birlashib Book Talks degan yangi ijtimoiy loyiha boshlashdi. Shu Book Talks loyihasi haqida batafsilroq ma'lumot berib o'tsangiz, chunki biz Xorazmdamiz. Misol uchun Book Talks Toshkentda bo'ldi. Keyin qanday bo'ladi, uni rejalari shu haqida ma'lumot berib o'tsangiz. Rahmat savolingiz uchun. Savol javob berishdan oldin bitta narsa so'ramoqchi edim. Ovozim yaxshi eshitilyaptimi? Tiniq yoki hech qanaqa muammo yo'qmi? Ha, yaxshi eshitilyapti. Rahmat. Agar kuzatib borgan bo'lsangiz, Book Talks loyihasi haqiqatdan ham yaqinda bo'lib o'tgan eng katta ijtimoiy hodisa bo'ldi desak ham bo'ladi. Kitob blogingi sohasida Book Talks O'zbekistonda birinchi marotaba adashmasam o'tkazilayotgan kitob blogerlari birlashgan holda o'tkazgan uchrashuv hisoblanadi. Oldin ham uchrashuvlar juda ko'p bo'lgan, ammo ularda asosan fan klub bilan uchrashuv bo'lgan. Misol uchun ba'zi kitob blogerlari o'z muxlislari bilan uchrashuvlari yoki kitob muhokamalari, masalan, Book Uz arenalarda bo'lyapti. Book Talks'ning nima ahamiyati va farqlari bor deganda, Book Talks bu katta platforma hisoblanadi. Unda ma'lum bir spikerlar o'z nutqlari bilan demak ishtirok etadilar va bu xuddi TED Talks'ga o'xshab ketadi, ammo undan farqli jihati bu yerda kitob blogingi, study blogging, umuman kitob olamiga oid bo'lgan mavzular ko'tarib chiqiladi. Buni asosiy tashkilotchilari o'sha 5 ta blogerlar edik. Bu Mahins World, Mahina Nursaidova, Nazarbek, Bukerberg kanali, Afikxan, Ma'rufjon Ochilov va men. Bu g'oya o'sha o'zaro suhbatlar jarayonida paydo bo'ldi. Asosiy maqsadimiz ham bu kitob hollar bilan yaqinroq aloqa o'rnatish, auditoriya bilan ko'proq ishlash, umuman kitob blogingini trendga olib chiqish hisoblanadi. Book Talks'ni faqat Toshkentda o'tkaziladi degan narsa yo'q. Shunchaki Toshkent bu poytaxt. Toshkentda eng ko'p kitobxonlar jamiyati joylashgan. Undan tashqari Toshkentda ko'proq imkoniyatlar. Biz ham Toshkentdamiz. Umuman har bitta narsani debochasi sifatida eng qulay bo'lgan joy tanlab olish kerak. Xudo xohlasa bu narsa faqatgina Toshkent bilan chegaralanib qolmasligi aniq. Boshqa viloyatlarda ham, ularni markazlarida ham mana shunaqa Book Talks'lar uyushtirish niyatimiz bor. Undan tashqari
faqatgina beshtalamiz bu loyihani olib boramiz degani emas. Biz doimo hamkorlikka ochiqmiz. Agar kimda kim biz bilan hamkorlik yoki do'stona aloqalar o'rnatmoqchi bo'lsa, safimiz ular uchun doimo ochiq hisoblanadi. Rahmat, katta batafsil ma'lumotlaringiz uchun. Keyingi savolim o'zbek kitobxonlik madaniyati to'g'risida. Hozirgi kunda bilasiz, ko'plab asarlar tarjimada chiqyapti. Deyarli har kuni yangi bitta asar. Lekin tarjimani sifati yoki kitobning sifati qoniqarli darajada emas. Shu bo'yicha siz qanday fikrdasiz? Bu bizga hozir kerak mi yoki faqat sifat va zo'r tarjimalarni qilish kerak mi? Shu bo'yicha fikringiz. Juda yaxshi savol berdingiz. Oldinlari masalanda 2016-17 yilga nisbatan hozir tarjima kitoblar soni nihoyatda ko'p. Misol uchun o'tgan yillarda biz yangi tarjima qilingan kitoblarni topishga qiynalgan bo'lsak, hozir uni aksi bo'lyapti. Ya'ni tarjima qilingan asarlar shunchalik ko'pki, hammasini o'qishga ham ulgurmayapmiz. Ammo bu yerda katta bitta o'sha muammo bor, siz aytib o'tganingizdek, tarjimalarning sifati. Bu ko'p narsaga bog'liq. Bu muammoning ildizi bitta emas. Judayam ko'p narsalarga bog'liq. Misol uchun, birinchidan sifatli tarjima bizga kerak. Sifatli tarjima hammaga kerak. Sifat ustida ishlash kerak. Misol uchun, tarjimonlar albatta biror bir ish ustiga asar ustiga ishlashni boshlasharkan, ularga demak sifat nuqtai nazaridan uning badiiyligini yo'qotmagan holda mazmun mohiyatini o'zbek tiliga o'sha original tildan bevosita olib ko'chirib o'tish nihoyatda mushkul masala hisoblanadi. Bu tarjimondan professionallikni, judayam kuchli bilim va qat'iyatlikni talab qiladi. Juda yam mayda ish tarjimonlik, agar qilib ko'rgan bo'lsangiz bilasiz. Va mana shu narsa birinchi jihat hisoblanadi. Ikkinchi masala, tarjimonlar uchun ish haqi, ya'ni qalam haqi deyishadi. Sifatli tarjimani xohlasangiz, birinchidan tarjimonni ham demakki qalam haqini baland qilib qo'yishingiz kerak, chunki tarjimon mana shu tarjima uchun o'zini vaqtini sarflaydi. 2-3 oy davomida bitta kitob ustida o'tirgandan keyin boshqa ish qilishga unda vaqt bo'lmaydi. Natijada uni 2-3 oy davomida moddiy jihatdan ta'minlab turish aynan o'sha buyurtma beruvchining zimmasiga yuklanadi. Bu esa juda katta xarajat degani. Bizda mana shu narsalar ham muammo, ya'ni tarjimonlar qalam haqining pastligi natijasida demak professional tarjimonlar uncha muncha tarjimalarni qilishga xohlashmaydi. Bu esa demak, havaskor tarjimonlar bu summaga qiladi va natijada o'sha sifat pasayadi. Bu ham bir muammo. Uchinchidan, o'zimizda ham anaqa bor, sifatli tarjimani talab qila bilish kerak. Ya'ni sifatli tarjimanigina olib o'qish kerak. Duch kelgan kitobni tanlab o'qib ketish ham unchalik ham noto'g'ri deb o'ylayman. O'shaning uchun bu masalada qat'iy turish kerak. Tarjima juda ham muhim. Chunki bilamiz, bizda katta tarjimonlik maktabi shakllangan. Oldingi kitoblarni o'qiydigan bo'lsangiz, misol uchun 1970-chi, 80-chi yillarda tarjima qilingan kitoblarni o'qiydigan bo'lsangiz, mazza qilasiz. Chunki tarjima juda ham ravon, tiniq va o'sha original mavzudan chetlashmagan holda tarjima qilinganligini ko'rishingiz mumkin. Shuning uchun hozir bu masalada mana shu muammolarni hal qilsak, balki tarjimonlik sohasi ham ancha rivojlanib ketadi deb o'ylayman. Juda yaxshi javob bo'ldi. Yana bitta shu yerda savol keldi. Tarjimonlik maktabi hozir mavjudmi O'zbekistonda? Bilamiz, aytganingizdek 70-chi yillardagi tarjimalar juda zo'r tarjima bo'lgan va u yerda juda katta maktab bor edi. Hozir tarjimonlik maktabida men bilishim bo'yicha eng katta tarjimonim Ibrohim G'ofur. Ko'pchilik tarjimonlar bu dunyodan
ko'zimga, hayotdan ko'zim. O'zbekistondagi maktabi o'zi sifati qanday, qay darajada o'zi? Tarjimonlik maktabi haqida savol, endi birinchi navbatda bunga javob berish meni vakolatimda emas. Bunga yozuvchilar uyushmasi javob beradi, chunki yozuvchilar uyushmasi negizida tarjimonlik maktabi mavjud. U yerda o'sha tarjimonlar yetishtirib chiqarilardi, yangi tarjimalar ustida bosh qotirilardi. O'sha yozuvchilar uyushmasi tomonidan bu narsa moddiy, ma'naviy jihatdan qo'llab-quvvatlanardi. Hozir yozuvchilar uyushmasida tarjimonlar maktabi bormi yoki yo'qligini aniq bilmayman. Umuman olganda o'sha Ibrohim G'ofurov aytib o'tganingizdek eng kuchli tarjimonimiz, ammo endi vaqt oliy hakam. Ibrohim akani ham yoshi ancha katta, hozir katta katta tarjimalar qilishda unda albatta keksalik xalaqit beradi va bizga yangi yosh umidli tarjimonlar kerak. Iloji bo'lsa o'sha Ibrohim akani yoniga borib, undan kerakli qimmatli tajribalarni olish kerak deb o'ylayman. Bu borada ish qilinyaptimi degan savolingizga, ha, qilinyapti. Bu borada bir necha marotaba rasmiy vakillar bilan ham uchrashganmiz, o'z takliflarimizni bildirganmiz. Ko'ngilli faol kitobxon sifatida tarjimonlar maktabini yaratish, uni qayta yo'lga qo'yish borasida ana rasmiy vakillar bilan uchrashuvlar bo'lgan va ular bizni takliflarimizni qo'llab-quvvatlashgan, o'z takliflarini bildirishgan. Bu borada Xudoga shukurki ancha muncha ishlar qilinishi kutilyapti yaqin yillarda. Rahmat javobingiz uchun. Sizningcha kitobni asl holida o'qish yaxshimi yoki tarjima holida? Qaysi biri muhim? O'zingizning shaxsiy fikringiz. Nima desam ekan? Bitta maqol bor edi. Adashmasam, maqol emas, ibora. Nelson Mandelaga tegishli, o'sha Janubiy Afrika Respublikasining birinchi qora tanli prezidenti. Agar siz biror bir davlat fuqarosi bilan uning u tushunadigan tilda gaplashsangiz, uning hurmatiga sazovor bo'lasiz degan. Agar siz u bilan uning tilida gaplashsangiz, uning qalbiga kirib borasiz degan iborasi bor edi. Ya'ni har bitta yozuvchi avvalo o'zining millati uchun yozadi, o'zining tilida yozadi va aynan o'sha original tilda o'qish har qanday buyuk asarni, demakki, yangi qirralarni ochib beradi. To'g'ri, tarjima juda ham mukammal bo'lishi mumkin. Kuchli tarjimonlar bor. O'zbek tiliga ham juda chiroyli tarjima qila olishadi boshqa tillardan, lekin baribir original tilda yozilgan asardagi ruhni, undagi his-hayajon, ularni barincha uncha-muncha tarjimalar olib o'ta olmaydi. Men o'zimga keladigan bo'lsak, umuman tarjimonlik bilan muammoim yo'q. O'zim o'zbek, rus va ingliz tillarida bemalol mutolaa qila olaman. Asosan ko'pincha rus tilida mutolaa qilaman kitoblarni, chunki rus tilida ham juda yaxshi tarjima qilishadi va tezkorlik bor ularda. Yangi chiqqan adabiyotlar tezlikda rus tiliga tarjima qilinadi. Shuning uchun aytishim mumkinki, kitobni iloji boricha original tilda o'qigan ma'qulroq. Keyingi savolimiz. Kanalingizni kuzatdim. Yil hisobi bildingiz. O'sha kitoblar orasida eng uzoq muddat o'qilgan kitob va eng tez o'qilgan kitob qaysi va nima sababdan shunday? Yil sarf hisobi qildiyapmiz, ha, kanalimizda. Demak, kitoblarni
ko'rib chiqyapman. Qaysini eng ko'p vaqt o'qiganman? Demak, aytishim mumkin qaysi ko'p vaqtni oldi. Erich Fromm Ozodlikdan qochish kitobi juda ham ko'p vaqt o'qib chiqdim. Adashmasam bir oydan oshiqroq vaqt davomida o'qidim. Eng tez o'qigan kitobim esa eng tez o'qib ketgan kitobim bu Sumbula bo'lgan. Aynen Sumbula kitobini bir kunda o'qidim. Qizig'i ertasi kuni Tillanuso Nur yog'di bilan aynan uchrashuvimiz bor edi o'sha kitob muallifi bilan. O'sha kundan bir kun oldin o'sha kitobni olib o'qiganman. Bir kechada tugatdim. Judayam ajoyib asar. Muallif ham judayam ajoyib fikrlaydigan, keng fikrlaydigan ayol. Kitoblarni ilhomga qarab o'qiyman, vaqtimga qarab. Ba'zida shunaqa bo'ladi, vaqt kam bo'lgani sababli kitoblarni o'qish jarayoni sustlashib ketadi. Ba'zan kitob og'ir bo'ladi. Birdaniga hamma yozilgan narsalarni tushunish qiyin bo'ladi. Aynan o'sha Erich Fromm'ni Ozodlikdan qochish kitobida shunaqa bo'ldi. Har bitta varog'ida shunaqa ko'p ma'lumot borki, 10 o'qigandan keyin miyangiz charchab qoladi. Ya'ni ko'p ma'lumotlardan uni hazm qila olmaslikdan charchab qoladi va sekin davom etadi mutolaa. Mana shuning uchun mana shu kitobni tanlagan bo'lardim. Rahmat, savolimizga javob berganingiz uchun. Menimcha bu ishtirokchimizda qo'lda bor. Hozir mikrofon ochib beraman. Assalomu alaykum. Agar savolingiz bo'lsa, berishingiz mumkin. Savolingiz bo'lmasa biz davom ettiramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Jasurbek aka. Assalomu alaykum, Otabek. Yaxshimisizlar? Suhbatlaringizni bo'lgim kelmadi. Men ham Salom qo'shilsam bo'ladimi suhbatlaringizga? bemalol. Vaalaykum assalom, yaxshimisiz? Bemalol qatnashish mumkin. Ha, kitoblarni o'zini tilida o'qish yaxshimi degan savolga qarang, men bir tarjimon bilan gaplashgandim. U aytdiki, bizani o'zbek tiliga tarjima qilinganda bizani mentalitetga to'g'ri kelmaydigan joylari va ba'zi bir joylari umuman kitobdan chiqarib tashlanar ekan. O'zbekchaga perevod qilinganda-da. Chet tilida esa asl holicha o'qishingiz mumkin. Shuning uchun biror asarni o'qimoqchi bo'lsangiz, uni chet tilda o'qinglar deb tavsiya bergandi. Sizda masalan biror bir zo'r asarni o'qimoqchi bo'lsangiz, o'zbek tilida o'qiysizmi yoki chet tildan? Savolingiz uchun rahmat. Aynan qaysi asar haqida bu tarjimon gapirganini bilmadim bu, lekin hozir umuman senzura yo'q deb o'ylayman. Chunki misol uchun mana Darin Acemoğlu va Robinson'ning Mamlakat tanazzullari sabablari kitobida misol uchun O'zbekiston haqida biroz tanqidiy fikrlar berilgan. Masalan, ro'yi rost o'sha bet mana to'rt varaqcha O'zbekiston haqida ajratilgan qismi bordi. Iqtisodiy 2000-chi yillar boshidagi O'zbekistonning iqtisodiy siyosiy holat haqida. Undan tashqari to'g'ri, masalan, ba'zi bir voqealar, ya'ni o'sha endi behayo deb bo'lmaydi-yu, no ishqiy joylarini kesib tashlashlarini eshitgandim, lekin o'sha oldinlar, lekin hozir deyarli uchratmayapmiz. Umuman olganda bu narsa kitobni buzadi, chunki o'sha yozuvchi o'sha joyini qo'ygan ekanmiz, demakki u narsa o'sha qanaqadir syujetda rol o'ynashi kerak bo'lgan joylar hisoblanadi. Undan tashqari, agar so'kinib yozgan bo'lsa, misol uchun qahramonni xarakterini ochib berish uchun uni dialoglarda so'kish ishlatiladigan bo'lsa yoki haqorat ishlatiladigan bo'lsa, ular ham ro'yi rost o'zbek tiliga tarjima qilinishi kerak, chunki bu yerda hech kimni kamsitish emas, shunchaki o'sha qahramonni haqiqiy
xarakterini ochib berishda o'sha narsani qo'llanish kerakda, boshqacha iloji yo'q. Misol uchun masalan Gabriel Garcia Markesda shunaqa joylari bor, masalan Buzurib kuzini o'qisangiz o'shanda polkovnik anaqaga o'sha o'sha qizlar bilan yengil tabiat qizlar bilan uchrashgan joylari bor, o'sha joylarni ro'y-rost yoritib berilgan, chunki kitobni o'qigan odam o'sha joyga o'sha muhitni o'sha atmosferani his qilishi kerak. Bu o'shanisi bilangina tarjima haqiqiy hisoblanadi. Yaqinda o'sha tarjimadagi xatolar haqida gapirayotganda o'sha Sohibqiron Amir Temurmidi, o'sha kitobda ham shunaqa tarjimon 10 ta varoqdan ortiq varoqni kesib tashlagani haqida eshituvdim. Ya'ni umuman yo'q varoqlarni qo'shgan va haqiqiy bor kitobdagi tarjimani olib tashlagan. Bunaqa narsa qilish mumkin emas, chunki bu tarjima emas, bu varvarlik. Ikkinchi savolingiz, ikkinchi qismiga keladigan bo'lsak, original kitoblarni o'qish ha bu tarafdan ham bir sabab bo'la oladi, chunki unda original matn keltiriladi, tushunish osonroq bo'ladi. Lekin umuman olganda kitobni tiliga ham bog'liq. Masalan, men rus tilida ko'proq o'qiyman va menga unchalik ham qiyinchilik tug'dirmaydi originalni topib o'qish ingliz tilida bo'lsa. Misol uchun kitob doimo solishtirish kerak, mana shunaqa joylarni haqiqatda solishtirib borish kerak deb o'ylayman. Qanaqa tarjima qilinayotganligi solishtirilishi kerak haqiqatda. To'g'ri aytasiz. Rahmat savolga javobingiz uchun. Men shu gaplashgan paytimda aytgandi, bizda shu diniy badiiy kitoblarda diniylashib ketishiga qarshiliklar bor va bizani mentalitetimizga to'g'ri kelmaydigan joylarni kesishadi, kesishga majburmiz, chunki bosishga ruxsat berishmaydi deb shunaqa aytgandi shu tarjimonlar gruppasini rahbarida. Shuncha bu savolni shuning uchun bergandim. Rahmat javobingiz uchun. Tushunarli, tushundim nima demoqchiligingizni, ammo aytyapmanku aynan qaysi asarda shunaqa bo'lganligini so'rashingiz kerak. Ya'ni aynan qaysi asar haqida gap ketayotganligini birinchidan men bilmayapman, ikkinchidan bu narsa senzura deyiladi, ya'ni senzura qo'yiladimi yo'q deb javob so'rayapsiz. Bizda O'zbekistonda senzura yo'q, senzura qo'yilmaydi, bu qonun bilan ham belgilab qo'yilgan, bunga o'zim ham kafolat berishim mumkin. Diniy adabiyotlarga keladigan bo'lsak, din adabiyotlarini o'zini tartib qoidasi bor, ya'ni O'zbekiston musulmonlar idorasining maxsus ekspertlar fikri bor. O'sha ekspertlar fikri xati ilova qilingan bo'lishi kerak. Bu nima degani? Ya'ni siz diniy kitobni nasidan chiqarmoqchi bo'lsangiz, musulmonlar idorasidan demak tegishlicha ro'yxatdan o'tib ruxsat olishingiz kerak va ular matni bilan tanishib chiqishi kerak. Bu hech qanaqa senzura emas, bu shunchaki o'zining tartib qoidasi shunaqa va aynan ular maxsus gologramma beradi. O'sha gologramma orqali kitobingiz nasizdan chiqadi va ertaga bu kontrafakt deb hisoblanmaydi. Bu birinchidan. Ikkinchidan, tarjimonlar bizani mentalitetimiz deganda nimani nazarda tutishini men to'g'risi tushunolmayapman, chunki tarjimonlik bu ham bir nozik ish. Unda aytyapmanku, men originaldan farq qilmasligi kerak tarjima. Bu mentalitet bilan bog'liq emas, bu shunchaki o'sha kitob bizaga original holda yetib kelishi kerak. Agar kimdir u kitobni o'qib turib o'sha joyini tushunmay qoladigan bo'lsa, bu tarjimonni aybi hisoblanadi. Aytyapmanku, mana senzura degan narsa hozir ancha yo'qolgan. Umuman deyarli man ko'rmaganman shu paytgacha. Qaysidir asarni mana shu joyini kesib tashlanglar degan narsani man eshitmaganman. Katta rahmat. Tushunmay qolgan u tarjimon bilan gaplashganda balki men yaxshi tushunmagandirman. Tushuntirib bergani uchun rahmat. Endi Otabekning savoli bo'lsa. Rahmat sizga ham savolingiz. Menda savol bor. O'zi kitob o'qish tezligi qanday bo'lishi kerak? To'g'ri, individual belgilanadi. Masalan, birov bir kunda bir kitob o'qiydi. Yoki birov bir oyda bir kitob o'qiydi. O'z tezligi o'rtacha qanday bo'lishi kerak? Va yana bitta savol.
O'zi inson o'zi o'qiydigan kitobni qanday tanlash kerak, ya'ni janrlarni. Shu haqida ham aytib o'tsangiz. Savolingiz uchun rahmat. Kitob o'qishni tezligiga keladigan bo'lsak, bu albatta har bir insonni o'zini individualligidan kelib chiqqan holda tanlanadi. Aytganingizdek, kimdir kuniga 20 varaqlab kitob o'qiydi, kimdir bitta ham o'qimaydi, yoki kimdir bir haftada bitta kitob tugatsa, kimdir bir oyda bitta kitob tugatadi va u bu uchun norma hisoblanadi. Shuning uchun qaysidir insonga manguncha kitob o'qi, haftada manguncha varaq narsa o'qi deyishni o'zi to'g'ri kelmaydi. Har kim o'zini imkoniyatidan kelib chiqqan holatda mutolaa qiladi, chunki bu baribir insonni ko'ngilochar jarayoni hisoblanadi. O'zi xohlagan paytda kitob olib o'qiydi, bunga hech kim majburlamaydi. Ikkinchidan, mana o'zim ham misol uchun shunaqa vaziyatlar bo'ladi. Kitobni qo'limdan qo'ymay yuradigan vaqtlarim bo'ladi. Haftalab bitta kitobni tugatamanda, keyin 3-4 kun umuman kitob ochib o'qimayman. Ya'ni kayfiyatim yoki boshqa narsa sabab bo'ladi va kitob o'qishga vaqt bo'lmaydi. Buni holat deb hisoblayman. Lekin agarda inson qunt qiladigan bo'lsa va mana shunaqa perfeksionist bo'ladigan bo'lsa, bir hafta bitta kitob o'qisa, 52 ta hafta bor bir yilda va bemalol bir yilda 52 ta kitobni tugatib qo'yishsa bo'ladi. O'rtacha hajmdagi 50 kitob tugatsa bo'ladi. Ya'ni agar norma so'raydigan bo'lsangiz, shu ham bitta norma deb olsa bo'ladi. Yoki oyiga bitta kitob tugatsa ham bir yilda 12 ta kitob kim uchundir norma hisoblanadi. Mana shu taraflarni olsak bo'ladi. İkinci savolning ikkinchi qismi nima edi? O'zi inson qanday janrdagi kitobni o'qishini qanday tanlashi kerak o'ziga yoqadigan. Shunday savol mazmun. Tushunarli. Aynan mani o'sha BookTok'dagi mavzuyim sarlavhasi ham xuddi shunaqa edi. Ya'ni kitoblarni qanday tanlash kerak mavzuida chiqish qilgandim. Agar imkon topsangiz, o'sha kanalda turibdi PPT'si. O'shani ko'rishingiz mumkin. Umuman olganda, kitob tanlash juda ham individual jarayon. Kimgadir qaysidir janr yoqadi yoki kimgadir boshqa shaxsiy konsultatsiya olish bu misol uchun ba'zan shunga to'g'ri kelib qoladi. Kitoblarni tanlash baribir insonni qiziqishdan kelib chiqqan holatda bo'ladi. Kimdir sarguzasht asarlarga qiziqsa, kimdir detektiv yoki kimdir misol uchun ishqiy kitoblar o'qish yaxshi ko'radi. Misol uchun hozir trendda antitopiyalar, antitopik kitoblarni kimdir sevib miriqib o'qiydi. Shuning uchun har kim o'zini qiziqishidan kelib chiqqan holatda kitob tanlagani ma'qul deb hisoblayman. Rahmat savolingiz uchun. Bu narsalarimda qo'lim ko'targanda men mikrofonni ochgandim. Shohsegan Mirdiyo va Hasanboy va Munisa. Bemalol birinchidan savollaringizni berishingiz mumkin. Avvalam bora, assalomu alaykum. Ovozim eshitilyaptimi? İşlepti, işlep. Maroqli suhbat bo'lyapti. Eshitib kitobxonlar maza qilishyapti. Savolim quyidagicha, siz modernizm yo'nalishida yozilgan asarlarga qanday qaraysiz va asarlarda absurd tushunchalarning yoritilishiga munosabatingiz qanday? Bunday tushunchalarni yoki sahifadagi voqealarni o'qigan paytingizda ruhiyatingizga ta'sir qilish darajasi qanday va bunday asarlarning chop etilishini siz yoqlaysizmi? Juda ham ilmiy savol bo'ldi. Modernizmdagi absurd kitoblar. Absurdizm. Birinchidan, kitob qaysi janrda ki qanday yo'nalishda yozilishidan qat'iy nazar uch chop etilishi kerak. Ya'ni agar o'sha misol uchun modernizmni
klassikadan nima anaqa kam joyi bo'lishi mumkin shu topi buni chop etmaslik uchun. Chop etilishi kerak, chop etilaversin. Uni qiziquvchilar o'zi xohlab o'qiydi. Ya'ni birorta bir kitob yo'qki, uni chop etishga anaqa bo'lmasa. Ya'ni albatta men taqiqlangan adabiyotlarni nazarda tutmayapman, umuman ijod haqida, haqiqiy ijodni nazarda tutyapman. Bu birinchi meni beradigan fikrim. Ikkinchidan, adashmasam, absurd kitoblar deganda Murod Chovushni hech degan romanni o'qigandim bu yil. Absurd yo'nalishda yozilgan, ya'ni shunday o'qiysiz, ammo hech narsa tushunmaysiz. Hech qanaqa ma'no yo'q. Kitob absurddan iborat, to'liq absurddan iborat. Lekin unda ham qanaqadir bir o'ziga xos yo'nalish bor, unda ham qanaqadir haqiqatlar yashirin, qanaqadir mavzudagi qanaqadir fikrni ochib bermoqchi bo'lgan o'zini absurd yo'nalishida. Lekin unday olib qaraganda, u ham yashashga haqli, u ham o'qilishlarni topishga haqli kitob hisoblanadi. Bu bilasizmi, bunaqa asarlar avtorsik asarlar deyiladi, ya'ni kino industriyada shunaqa narsa bor. Kassa uchun qilinadigan kinolar bor. Ki rejissyorlarning avtorsik kinolari bor. Kassa uchun qilinadigan kinolarda katta pul ishlanadi, ular kassa uchun, omma uchun qilinadi va undan katta foyda ko'riladi. Avtorsik kinolarda hech qanaqa kassa bo'lmaydi, katta unga tushum bo'lmaydi, no muallif o'zi xohlagan kinoni chiqaradi. Mana shunaqa yo'nalishda ham qilish kerak deb o'ylayman. Nimaga yo'q. Lekin aynan siz hozir qaysi asarni nazarda tutayotganingiz to'g'risi tushunmadim. Umuman ma'noda javobim shunaqa. Javob uchun rahmat. To'g'ri, barchasilar yashashga loyiq. Men aynan absurd tushunchasini qo'laganim boisi ko'pincha absurd tushunchalar yozilgan, absurd tushunchalar talqinida yozilgan asarlar insonlarni pessimist holatga tushirib qo'yadi, ularni tushkun holatga tushirib qo'yadi va kitobni o'qiyotgan kitobxon hayotga qiziqishi bir muncha pasayadi. Shu ma'noda aytgandim. To'g'ri, bunday asarlar ham kerak, lekin hozir kunda ba'zi yaratilayotgan asarlarda absurd tushunchasi ko'payib ketgandek nazarimda. Kitobdan har kim har xil ma'no izlaydi. Umuman hayotda ham xuddi shunaqa. Pessimizm bu qanaqadir bir fenomen emas. Pessimizm har birimizda bor. Misol uchun, hayot bir tekisda ketmaydi. Qachondir siz ham, men ham biroz tushkunlikka tushgan holatlarimiz bo'lgan, bo'ladi ham. Ammo bu narsa o'tkinchi narsa, xuddi kabi. Ya'ni pessimizmdan ham qutulsa bo'ladi, undan ham chiqib ketsa bo'ladi, tushkunlikdan ham chiqib ketsa bo'ladi. Bu nimaga kerak? Siz tushkunlikka tushasiz va undan kuchliroq bo'lib chiqasiz. Ya'ni har bitta o'sha tushkunlikka tushgan paytingizda, demak, o'shandan chiqish yo'li ham bo'ladi. Absurd asarlar haqida keladigan bo'lsak, masalan, kitoblar ko'pligi, kitoblarni o'sha absurd yoki biznes kitoblari bor, diniy kitoblar bor, antiutopiya aytyapman. Har xil kitoblar odamga o'zi har xil ta'sir qiladi. Mana antiutopiya ham insonlarga pessimistik kayfiyat beradi. Bunday qaraganda. Misol uchun, lekin men antiutopiyani sevimli janr hisoblanadi. Antiutopiyani o'qigandan keyin pessimistik kayfiyat bo'ladi bir muncha vaqt. Misol uchun, soatdir, bir kundir pessimistik kayfiyat menda uyg'onadi, lekin o'tib ketadi. Aynan o'sha narsa insonga kerak deb o'ylayman. Chunki faqat o'sha holdagina siz o'zingiz haqida o'ylashga biror bir vaqt topa olasiz deb o'ylayman. Rahmat javob uchun. Qoniqarli javob oldim. Tashakkur. Jasurbekaga fakultet o'qimaysizmi? Juda anaqa savollar beryapsiz-da, ilmiy terminlar qo'llagan holatda shunga so'rayman. Yo'q, filologiya fakultetida o'qiyman. Bizga bu semestrda aynan jahon adabiyoti fani o'qitilmoqda va
biz aynan Frans Kafka kim va boshqa ko'plab Ulis jarayon romanini o'qiyapmiz, shuning uchun beryapman. Evrilish, evrilish, Kafka'nın evrilish. Ha ha, evrilish. Okuyamız. Utopya. Utopya. Ha. Antiutopya. Aynen. Nima? Tushunmam, evrilish haqida nima degan izoh berdingiz, eshitdim. Yo'q, evrilish antiutopya demadim. Evrilish insonlarning nima dedim. Aynan pessimistga yaqinroq qo'yishga. Bilmadim, kim uchun ta'sir, kim uchun qanday ta'sir qiladi? Menga aynan pessimizm g'oyalarini ulashdi. Narli. Nasrbek aka, anti-utopiya asarlarini manda yaqinda qiziqish uyg'ota boshladi, lekin birinchi qo'limga olganim biz bo'ldi. Lekin kitobni bir 20 betcha o'qidimda hech nima tushunmadim. Asarlar sirli tarzda nimalardir yashirin, tarixiy nimalardir bog'liqmi, qanaqadir jumboqli nima desa bo'ladi. Biror bir ismlar ortigami, harflar ortigami nimalardir yashirilganda, ismlarmi, nomlarmi? Bunaqa asar, janrdagi asarlarni tushunish uchun nima qilish kerak masalan? Yoki mani hali savohiyatim yetmadimi, bilmadim man. Birinchidan, antiutopiya janridagi eng birinchi asarlardan biri bu Yevgeniy Zamyatinning biz asari. Bu haqiqatda otasi antiutopiyani. Aynan o'sha asardan ruhlangan holda, ilhomlangan holda o'sha George Orwell o'zini mashhur 1984 romanini yozgan. Keyinchalik o'sha Aldous Huxley o'sha davrda Yangi dunyo asarini mana shu janrda yozdigan va hozirgacha ham antiutopiya bo'yicha juda ham ko'plab yuzlarga yaqin kitob yozilgan bo'lsa ham hozirgi kunga qadar o'sha Zamyatinning biz, Huxleyning Ajib yangi dunyo va Orwellning 1984 asarlari eng mashhur, eng kuchli antiutopik asarlar hisoblanadi. Ingliz tilida antiutopiya distopiya deb ataladi. Aynan janri. Bu janr o'sha 1926 yildan keyin, o'sha birinchi urushdan keyin paydo bo'lgan janr hisoblanadi. Unda shunaqa davr, shunaqa davlat yoki shunaqa tuzum keltiriladiki, bunda insonning shaxsiy erkinligi, uning liberal qarashlari hamma-hammasi davlatning yoki qanaqadir tashkilotning o'sha qarashlariga singib ketgan holda, ya'ni rejimga mutlaq qaramlik holida shakllanadi va mana shu narsa baxt deyiladi. Aynan biz Zamyatinning biz asarini eslatib o'tdingiz, o'shanda ham xuddi shunaqa gap bor edi. Baxtli bo'lish kerakmi yoki erkin bo'lish kerakmi? Ular baxtli bo'lishni tanlagan va erkinlikdan voz kechishgan hisoblanadi. Xuddi shunaqa ular juda ham baxtli yashashadi. Ну, типа qo'shtirnoq ichida, chunki erkinliklarini o'shanga qurbon qilishgan, baxtli bo'lish uchun. Shunaqa teoriyani tashlashadi o'rtaga, ya'ni baxtli bo'lish xohlaysizmi yoki erkin bo'lish xohlaysizmi? Mana shunaqa savollar beriladi antiutopiya asarida ko'pincha. Demak, bu tarix qanaqadir statistikalar bilan bog'liq emas, to'g'rimi? Men kitobini nazarda tutgan bo'lsangiz, u hattoki bilasizmi? Qiziq bitta narsa bor. U Zamyatin biz asarini yozayotganda, u Zamyatin rus yozuvchisi, aynan o'sha bolsheviklar hokimiyatga kelgan paytda yozilgan asar. Natijada bolsheviklar bu asarni o'qib turib, bu Valiy ne'mat bo'ladi o'sha kitobda ham yozilgan. Bu Lenin, ya'ni o'sha SSRni yomonlayapti deb turib, kitobni ta'qiqqa qo'yishgan. Ancha yillar davomida rus tilida chop etilmagan, ya'ni o'zining original tilida, fransuz tilida chiqqan. Adashmasam, birinchi marotaba. Unda hech qaysi kitob, hech qaysi davr, hech qaysi davlatga
havola yok. Bu hakikatte o'ylab topilgan davlat, o'ylab topilgan odamlar va o'sha antiutopiyaning otasi deyapman-ku, u butun o'zini fikrlarini, dunyosini o'sha kitobga singdirgan. Bu yerda hech qaysi davrga yoki insonga qanaqadir ma'noda atsilka berilmadi. Bu chista o'sha yangi o'ylab topilgan davlat hisoblanadi. Aynan biz asar haqida bunaqa fikr bildiriladi. Ammo 1984 Orwellning buni ko'pgina hollarda o'sha SSRda tashkil topgan kommunizmga atsilka deb hisoblashadi va aynan unda bor xuddi shunaqa holatlar yoki molxona asari ham kommunizmni ko'rsatib bergan deb aytishadi. Bu narsani rad qilib bo'lmaydi, lekin biz asarida unaqa holatlar uchramaydi. Rahmat katta javobingiz uchun. Unda asarni tugatib qo'yaman. Men qanaqada bir tarixni o'rganishim, statistikani o'rganishim kerak deb o'ylabman asarni o'qigan o'qish davomida. Boshqalardan savoli bo'lsa, bemalol berishingizga. Ha, tarixga bog'liq masalan. Rahmat. Jamas, bu yerda nima demagan? Bu kitob ijtimoiy siyosiy falsafiy kitob deb tushunsangiz. Umumiy ma'noda yozilgan-a? Odamlarni bir qurg'a zo'ra nima qanaqadir bir boksdan chiqarish uchunmi odamlar robot deb bo'lib qolmaslik uchun? Ha? Shunaqa. Rahmat. Sog'sa egam berdi va ismli ishtirokchimiz ham mikrofonni ochgandik. Mancha savol bermadilar hali. Agar savolingiz bo'lsa bemalol. Yana bitta ishtirokchimiz qo'l ko'tardilar, men mikrofonni ochib berdim. Assalomu alaykum. Agar savolingiz bo'lsa bemalol. Assalomu alaykum. Hamma o'qishi shart bo'lgan kitoblarni ayta olasizmi? Nimaga o'sha kitoblar o'qilishi shart? Va alaykum assalom. Bo'lishingiz uchun rahmat. Hamma o'qish shart bo'lgan kitoblar juda ham qiyin endi bunaqa ro'yxat tuzish. Misol uchun kimgadir bu asarlar yoqishi, kimgadir yoqmasligi mumkin. Ammo harakat qilib ko'raman. Qanday aytsam bo'ladi? Hamma o'qish shart bo'lgan asarlardan. Xo'p. Urush va tinchlikni aytish mumkin, Lev Tolstoyning. Anna Karenina, Shakespeare'ning 5 ta tragediyasi, misol uchun Gamlet, Qirol Lear kitoblarini aytsa bo'ladi. Gabriel Garcia Marquez'ning Yolg'izlikning 100 yili romani, Chingiz Aytmatovning Asrga tatigulik kun, Doktorini o'tgan kunlar romani, Aleksandr Dyumaning Graf Monte Cristo asarini aytishim mumkin. Daniel Kizning Elgerninga atalgan gullar asarini ham qo'shgan bo'lardim. Umuman olganda hozir miyimga kelgan kitoblar shular. Hemingwayning Chola dengiz, uni ham hamma o'qish kerak deb hisoblayman. Bilasizmi, anaqa ba'zi yozuvchilar bor, ularni asarlarini o'qish shart, masalan Dostoyevskiy Jinoyat va jazo priyam shartda, chunki adabiyotni sevuvchi insonlar baribir mana shu yozuvchilarni ijodlari bilan kamida mana shu
yozuvchilarning ijodlari bilan tanishib chiqishlari kerak deb hisoblayman. Bunaqa ijodkorlar adabiyotda bor. Kafkani misol uchun ko'pchilik aniq qiladi, lekin Evrilish yaqinda ko'rib chiqdik. O'sha Book Arena'da aynan. Masalan, uni ham o'qish kerak. İnsanlar uchun hozir dolzarb bo'lgan mavzular ko'tarilgan o'sha paytda. Shunaqa asarlarni aytish mumkin. Rahmat katta. Hammaga bir savol beraman Jasurbek aka. Yig'latgan asarlar shular haqida. Meni yig'latgan asarlarmi? Sizni yig'latgan asarlar. Endi badiiy kitoblar orasida o'sha ba'zan yig'lamayman, hech qachon yig'lamayman kitob. Ammo ko'zga shu ko'zga yosh keladigan. Juda yosh kelmasa ham ana bir va dilingizda bo'ladi ana bo'g'izingizga nimadir tiqilgandek bo'lib qoladi degan bo'lgan. Misol uchun Jorjo Moysning Do Strechi s tobой asari, To sen topgunimcha degan. Kinosini ko'rganman, juda ham yoqqan. Keyin kitobini o'qib chiqishga qaror qildim. O'sha kitobda ham juda ham ko'p o'sha kitob kino filmda ko'rsatilmagan joylari bor ekan. Juda ta'sirli asar. Keyin mana doimo ta'sirlantiradigan, qattiq ta'sirlantiradigan asar bu Francis Scott Fitzgeraldning Buyuk Gatsby kitobi. O'sha kitobni o'qib juda ta'sirlanganman. Hamon ta'sirlanaman, o'sha kitob ta'siridaman. Mana shu asarlar haqiqatda Graf Monte Cristo. Graf Monte Cristo'ni o'sha qasos olgan oxirida o'sha hamma dushmanlardan qasos olgan joylarini ta'sirlanmasdan o'qishning iloji yo'q. Juda ham ta'sirli asar. Mana shu asarlarni aytishim mumkin. Rahmat katta. Suhbatimiz ham menimcha oxirlab qolgan ko'rinadi. Shu kitobxonlarimizga, bir xalqimizga qanday murojaat qilasiz oxirgi so'ng so'z o'rnida? Qaysi kitoblarni o'qisin? Kitob o'qisinmi o'zi degan savol bor. Shu xususida ham aytib o'tsangiz, shu bilan hozir saytimizga yakunlasak bo'ladi. Avvalo taklif qilganlar uchun juda ham katta rahmat. Bugun maza qilib mana kitoblar haqida suhbatlashdik. Menimcha bizni eshitadiganlarga ham juda ham foydali bo'ladi deb o'ylayman. Juda ham yaxshi savollar berildi. O'zim ham maza qildim rosti. Endi tilaklarga keladigan bo'lsak, avvalo barchani bizni eshitib turgan barchani kirib kelayotgan yangi 2022-yil bilan chin qalbimdan tabriklayman. Barchangizga va oila a'zolaringizga mana shu yil xayrli bo'lsin, barokatli bo'lsin. Nimaiki o'ylagan bo'lsanglar, mana shu 2022-yilda erishishlaringizni tilab qolaman. Kitob o'qishdan hech qachon charchamanglar. Kitobni sevinglar degan bo'lardim. Eng muhimi shu narsa aniqki, kitob nafaqat do'st, u balki ertaga sizga suyanchiq bo'la oladigan, og'ir kuningizda bir madad bo'ladigan vosita hisoblanadi. Kitob o'qib bilimingizni oshirishingiz bu hayotdagi sizni yuqoriga, yuqori cho'qqilarga olib chiquvchi yagona birdan-bir yo'l. Bilimsiz juda ham qiyin bir katta yutuqqa erishish. Shuning uchun kitob o'qish shart. Iloji boricha kitobni ko'proq o'qishga, ayniqsa yoshlar, ayniqsa yosh avlod kitobga mehr bilan uyg'onish kerak deb hisoblayman. Demak, aytmoqchi bo'lgan so'zlarim mana shu yangi yillarda kitob o'qiydigan yoshlar safi yanada kengayishini istagan bo'lardim. Sizga ham katta rahmat.
Kichkina bo'lsa-da kanalimiz obunachilariga o'zingiz bilimingiz, ilmingizni ulashganingiz uchun va tavsiya maslahatlaringizni berganingiz uchun. Menimcha bugungi suhbat juda mazmunli va maroqli bo'ldi. Katta rahmat. Bukuz Xorazm filialiga ham o'zi Bukuz bilan juda ham yaxshi aloqalar o'rnatganmiz. Tez-tez borib turamiz, tez-tez taklif qilishadi, kitoblar jo'natib turishadi. Juda ham yaxshi jamoa shakllangan. O'shaning uchun ham Bukuz Xorazm taklif bilan chiqqanda jon deb qabul qildim. Sizlarni ham keyingi ishlaringizda rivoj, omad tilayman. Bizani eshitib turgan barcha muxlislarimizga esa yangi yilni ko'taring ruhda o'tkazib borishlarini tilab qolardim. Yana bir marotaba barchangizga mana shu yil qutlug' bo'lsin. Katta rahmat. Shuning bilan bugungi suhbatimizga ham yakun yasasak bo'ladi. Shu o'rinda kitobxonlarimizga eslatma sifatida shuni aytib o'tishimiz kerakki, shu ilmli, ziyoli insonlar, kitobxonlar bilan suhbatlarimiz to'xtamaydi. Yil davomida bunday suhbatlar yana ko'p bo'ladi. Agarda keyingi suhbat kim bilan bo'lishini siz bizlarga aytsangiz yoki yozib qoldirsangiz, biz iloji boricha u inson bilan bog'lanib suhbat qilishga harakat qilamiz. Bizdan uzoqlashmang. Hammaga yangi yil muborak. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat.